Assalomu alaykum, aziz do'stlar. O'zimizda bor telefonlarimizni sizlar uchun qisqacha video obzorni qilib beraylik. Hoziroq ishlangan Redmi, Samsung, iPhone, har turdagi telefonlarimiz mavjud. Andijon viloyati Shahribon tumani Makro supermarketidan video qilyapmiz sizlar uchun, do'stlar. Yana har doim aytadigan savolimiz: kim bizni qayerdan tomosha qilyapti? Video kommentariyasiga yozib qo'yinglar, do'stlar. Xursand bo'lib qolamiz, shu joylarda ham muxlislarimiz bor ekan deb. Batafsil ma'lumotda har bir telefonni alohida video obzorlarni Telegram orqali ko'rishni ham mumkin. Bo'lmasam boshladik, xudo xohlasa. Bir boshdan boshlayveramiz. Arzonchilardan boshlaylikmi? Eng arzonidan boshlaymiz. Xo'p, atigi 200 ming so'mga Infinix Smart 7 Plus telefonimiz. Arzonligini sababi usti chaqnagan, xohlasanglar 150 ming, 200 ming atrofida, adashmasam, ekrani bo'ladi. Ho'kiz bo'lsalar ham bo'ladi yoki arzonchi model qidirganlar uchun tavsiya qilamiz. Batareyasi 6000, o'zi родной holatda Infinix Smart 7. Atigi 200 ming so'mga. Arzonchilarimizdan ketaveramiz bu yog'i. Note 50 telefonimiz, Realme Note 50 4 ga 128 talik variantda, do'stlar. Bu ham arzon narxda, sababi arzon telefon so'rab kelishyapti. Shuning uchun olib qo'yyapmiz va masalan, mana unga ekran qo'yib qo'ysak bo'ladi. Endi ekran qo'yib qo'ysak, yana ham narx oshadi. Menga arzon bo'lsin, qatmaydigan, netmaydigan, ozgina siniq bo'lsa ham ishlataveraman deganlar uchun bu 400 ming so'mga, do'stlar. Sizlar uchun 4 ga 128 talik Note 50 telefonimiz. Xuddi shuni yaxshi butun holatdagi коробка hujjatligini, do'stlar, sizlar uchun 800 ming so'mga beramiz. 4 ga 128 talik variantda Realme Note 50. Holatlar zo'r holatda, ko'rishlar mumkin. Xo'p, bir osh ketaveramiz. Xo'p, Itel firmasidan juda ham ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan A90 modelimiz 8 ga, adashmasam, 128 talik variantda telefonimiz narxini 800 ming so'mga qilib beramiz. Buni ham 800 ming so'mga qilib berdik va Realme firmasidan C71 modellarimiz, bittasi 8 оперативка 128 talik xotira, bunisi, xo'p, 6 ga 128 talik xotira. Ikkalasini ham narxini 750 ming so'mdan qilib beramiz. 750 ming so'mga 6 ga 128 talik va 8 ga 128 talik qatmaydigan, netmaydigan, batareykalar ham мощный bo'lgan Realme C71 modellarimiz. Xo'p, bu tomonimizni tugatib olaylik, keyin bu yog'iga o'tamiz. A82 5G modelimiz, do'stlar, holatlar to'liq родной holatda, ayrim nuqsonni ishlash bo'yicha yo'q. Xudo xohlasa, корейский bo'ladi, bitta sim kartali bo'ladi. Telefonimiz eksportga ishlatganda ishlataverasizlar. Kameralari ham чёткий, qo'lga juda удобный o'rnaydi. Xo'p, protsessorlar ham kuchli hisoblanadi. Narxini atiga 1 600 mingga qilib beramiz. Xuddi shu telefon ham kami 2 million so'm atrofida sotilyapti, do'stlar. Buni masalani eslatib o'tamiz. Xo'p, Honor X8a modelimiz, do'stlar, коробка hujjatlari bor, BMDga официальный IMEIni o'tgan. Holatlar yaxshi holatda, kamerasi ozgina nima bo'lgan ekan? Nimada ta'siri yo'q kamera olishda. 30 ming so'mga alishtirib olsanglar ham bo'ladi, shunda ishlasanglar ham bo'ladi. Narxi atiga 1 million so'mga, коробка hujjatlari ham bor. Xo'p, Note 20, do'stlar. Note 20 S20 FE modelimiz degani ikkita sim kartali Vyetnam variantda atiga 1 500 ming so'mga, holatlar zo'r holatda. Ikkita sim kartali, корейский ni ham kerak bo'lsa bermayman bu narxga. Mi 10T игровой telefon qidirganlar uchun qulayroq narxda tavsiya qilamiz, do'stlar. Atiga 1 450 ming so'mga Mi 10T modeli. O'yinlarda 90 FPS ochadi, ham kamera uchun, ham ishlatgani ham, xo'p, normal telefon deb bilamiz, do'stlar. Endi, xo'p, iPhone'imiz ham bor ekan, iPhone 12 mini 64 ёмкость da yoki 63 ёмкость da 64 talik xotiraga ega. Telefon holatlari родной holatda, ayrim nuqson ishlash bo'yicha yo'q. Narxini atigi 1 600 ming so'mga beramiz. Xo'p, bu tomonda iPadimiz ham bor, do'stlar. Ham o'yin uchun, ham masalan, ofisning ko'pchilik har xil ishga ishlatadi. Masalan, hisob-kitob qilgani ham, yozgani, документ uchun bu narsa ko'rgani, har tomonlama ishlayveradi. iPad 6 mini. Ёмкость lari 95 ёмкость da 65 ta, 64 talik xotiraga ega. Holatlari juda ham a'lo holatda. iPadimiz narxini 280 dollarga qilib beramiz, do'stlar. 280 dollarga to'g'ri zo'r narx, sababi yaqinda o'zi, adashmasam, 500 dollar atrofida chaqirtirgan ekan. Holatlari juda ham zo'r holatda. Yana bitta игровой kuchli planshetimiz Lenovo U700, adashmasam, do'stlar. Protsessorlari juda ham kuchli, stereo kolonka, kolonkalari, zaryadkasi ham мощный edi. O'yinlarda 120 FPS da ochib beradi. Masalan, iPhone, ko'pchilik iPhone oladi, игровой deb, o'yin uchun deb. iPhone'dan ko'ra yaxshi tomoni, birinchidan, puli arzon, ikkinchidan, xuddi o'sha iPhone ochib bergan narsani 120 FPS da ochib beradi. Masalan, 300 dollar atrofida kerak bo'lsa, sizlar 60 FPS ochadigan iPad olishinglar mumkin iPhone'lardan. Buni bo'lsa, do'stlar, atigi sizlar uchun, xo'p, bo'ling, 320 dollarga qilib beramiz, 315 dollarga qilib beramiz sizlar uchun. Holatlar juda ham zo'r holatda, коробка hujjatlari ham bor buni. Lenovo Legion U700. Bir qator YouTubedan обзор ni ko'rib qo'ysanglar ham bo'ladi. Sababi juda xarakteristikasi zo'r, bomba apparat ekan. Xo'p, bu yerda telefonlarimiz tugadi. Bu yerdan bir osh boshlayveramiz bo'lmasam. Samsung Galaxy A07 4x128 variantda, yangi modellardan hisoblanadi. Коробка hujjatlari bor, bitta sim kartasi ishlaydigan. Xo'p, narxini atigi 1 100 000 ga qilib beramiz sizlar uchun. Holatlarga bitta baho berasizlar. A23 telefonimiz, do'stlar. Adashmasam, 4 оперативка 128 xotiraga ega. Коробка hujjati yo'q, do'kon tomonidan garantiyasini qilib beramiz. Narxini atiga 950 ming so'mga qilib beramiz. M23 ham bor, xuddi shu modelda, uni 900 ming so'mga beramiz. 950 ming so'mga 900 ming so'm bo'ldi. Bu bitta sim kartalik, bu ikkita sim kartalik. Bir boshga ketaveramiz bo'lmasa, do'stlar. Xo'p, Huawei'dan Nova 12S, adashmasam modelimiz, do'stlar. 8 оперативка, 256 xotira. Holatlari yaxshi, a'lo holatda. Коробка hujjatlarigacha bor telefonimiz narxini 1 400 ming so'mga beramiz. Huawei ishqibozlar uchun tavsiya qilamiz buni. Xo'p, navbatdagi telefonimiz Infinix'dan Note 30 Pro, davrida eng ko'p sotilgan yaxshi sifatli telefonlarimizdan bittasi va adashmasam, беспроводной зарядчи Infinixlarda mana shu modeldan qo'shilgan. Narxini atiga 1 600 mingga qilib beramiz. 8 256 narxidagi telefonlardan menimcha yaxshi deb bilaman. Sababi bundan baland narxda hozirgi kunda A17lar sotyapmiz. A17dan ko'ra anchalar kuchli, anchalar aqlli, sifatli telefon hisoblanadi. Infinix'dan Note 60 Pro Plusi bu, do'stlar. Yangisi anchalar qimmat, juda ham ixcham va batareykani ham 5000, adashmasam, 5200 mikin yoki 6000 yaqinmikin batareyka qo'yilgan, 8 оперативка, 256 xotiraga ega. Judayam ixcham apparat hisoblanadi, o'tayam tezkor ekan. Ekranlari ham 144 Gz, коробка hujjatlari bor, aksiyani IMEIdan o'tgan va bitta sim kartasi IMEIdan o'tgan ekan buni ham. Narxi 1 850 000 so'mga Note 60 Pro Plusi bu. Qator har bir telefonda, o'zinglarga ma'qul kelgan telefonda YouTubedan обзор ni ko'rib qo'ysanglar, sizlar uchun ham, biz uchun ham manfaatli bo'ladi. Batafsil ma'lumot olishlar mumkin. Biz faqat xarakteristikasi, xotirasi, narxini aytib o'tib ketyapmiz. Note. Xo'p. Bular Tecnodan Tecno Camon 30 Pro modellarimiz, do'stlar. Yangisi anchalar qimmat hisoblanadi, do'stlar. Stereo kolonka, holatlari, dizayni va qo'lga juda ham ixchamligi va ekranlari ham juda ham yengil ishlaydi, do'stlar. O'zimizdan ishlatib ko'rdik. Yaxshi sifatli telefonlardan hisoblanadi. O'zini narxidagi bu ham telefonlardan anchalar yaxshi. Sababi, masalan, buni narxidagi Redmi, Samsungdan xudo xohlasa yaxshi deb bilamiz. Narxini bittasi 1 500 000 so'mga, bittasi 1 600 000 so'mga. Farqi olinishida. Ikkalasidan коробка hujjatli bor, ikkalasi ham 256 variantda. Infinix'da Note 40 Pro modelimiz, do'stlar. Xo'p, 5000 mAh batareyka, 12 256 variantda. Holatlari a'lo holatda. Коробка hujjatlarigacha bor telefonimiz narxini 1 900 000 so'mga Note 40 Pro'sini qilib beramiz. Xuddi shuni 50 Pro'si ham bor bizda, do'stlar, sotuvda 50 Pro'si. Коробка dagi зарядчи full holatdagisini sizlar uchun 2 300 000 so'mga qilib beramiz. Без зарядчи bundan boshqacharoq rangi bor. Uni 2 200 000 so'mga qilib beramiz. Farqi зарядчи da, xohlasanglar narigi rangini olinglar. Зарядчи bilan 2 300, xohlasanglar buni. Note 50 Pro'si bu 12 256 ligi. Xo'p, 2 300 000 so'm bo'ldi. Xo'p, 11 ta 5G modelimiz, do'stlar. Holatlar yaxshi holatda, ayrim nuqson ishlash bo'yicha yo'q. Xo'p, orqa крышка si almashgan ekan, buni ham kamchiligini aytib ketaylik. Orqa крышка si almashgan, shuni hisobiga telefonimiz narxini 1 600 000 so'mga beramiz. Игровой kameralarni ham чётко olib beradi bu. Yana kuchli, yaxshi sifatli telefonlarimizdan Redmi K80 F7 Pro modeli hisoblanadi, do'stlar. Redmi K80 China versiyada o'zbek tili, rus tili bo'lmaydi. Shuni hisobiga K80 China versiya bo'lib chiqqan. Batareykalari 6550 milliamper, xo'p, 12 512 lik yarim terabaytli, коробка hujjatli, идеальный holatda, ham o'yin uchun, kamera uchun ham ishlatgan kuchli apparat deganlar uchun tavsiya qilamiz. Narxiga keladigan bo'lsak, 330 dollarga Redmi K80 F7 Pro'ni qilib beramiz. Global versiyasi, ya'ni F7 Pro bo'ladi. Xiaomi 14, do'stlar. Xiaomi 14 juda ham qulay, arzon narxda kelgan edi. 16 ga 512 talik. Xudo xohlasa, buni adashmasam, xo'p, shu обед ga yaqin pul tashlayman degan, iloji bo'lsa chiqarib yuboramiz. Bo'lmasam Telegram orqali bilsanglar bo'ladi, buni sotiladimi, yo'qmi. Xiaomi 14, xullas, 16 ga 512 talik, коробка hujjatlari bu, holatlari yaxshi, родной holatda, ayrim nuqsoni ishlash bo'yicha yo'q. Flagman telefonlardan hisoblanadi, do'stlar. Juda ham ixcham, kuchli, sifatli telefonlardan hisoblanadi. China versiyada bunisi, xo'p, buni narxini qilib beramiz 290 dollarga qilib beramiz. Endi xuddi shuni China versiya va global прошивка bosilgani bor. Bu ham 16 ga 512 talik yarim terabaytli. Buni коробка hujjatlarigacha bor. Официальный IMEIdan o'tgan. Buni narxini 390 dollarga qilib beramiz. Xo'p, Redmi 12 Pro Plus 5G'si bu 12 Pro Plus 5G va 12 оперативка ligi, 12 ga 256 lik variantda. Narxini 1 850 ming so'mga qilib beramiz. Коробка hujjatlar bor, родной holatda, ayb nuqson ishlash bo'yicha yo'q. 14 Pro, do'stlar, 14 Pro ham anchalar baland sotilyapti. Sizlar uchun yengilroq qilib qo'yib beramiz. Atigi 170 dollarga, dollar hisobiga 2 050 000 so'mga Redmi Note 14 Pro. Holatlari a'lo holatda. Коробка hujjatlari bor, официальный IMEIdan o'tgan. 1 2 050 000 so'm bo'ldi. Xo'p. Xiaomi modellarimizdan Xiaomi 14 Pro Plus 5G modelimiz, коробка hujjatlari bunisiniki yo'q. Shuni hisobiga 215 dollarga, 2 600 ming so'mga qilib beramiz, do'stlar. Holatlari a'lo holatda. Suvdan changdan himoya bilan chiqqan, do'stlar, juda ham шустрый, sifatli ishlaydi. 15 Pro Pluslar 300 dan baland sotilyapti hozirgi kunda. 215 dollarga, 2 600 ming so'mga bunisi bo'ldi. Endi xuddi shuni juda ham идеальный holatda tutilgani mana ko'rishlar mumkin. Bir qator реальный ko'rsalar, вообще boshqacha narsa, xullas. Коробка hujjatlarigacha bor, зарядчик gacha bor, full holatda. Bunisi narxi 265 dollarga 14 Pro Plus 5G. Holati, xudo xohlasa, yoqadi va narxiga arziydi telefon. Xiaomi 12T telefonimiz, do'stlar, 8 ga 128 variantda ekan, коробка hujjatlari bor. Narxini 2 200 ming so'mga beramiz. 12T bo'ldi bu. Note 12s, yozgi kuniga ixcham, sifatli, xotirasi baland telefon qidirganlar uchun tavsiya qilamiz. Juda ham qulay, удобный o'rnaydi, o'zimizga ham yoqadi. Ixchamligini hisobiga narxini atiga 1 400 ming so'mga beramiz. 8 ga 256 variantda, коробка hujjat, родной, официальный IMEI bo'ladi. O'zi chiqqaniga hech qancha bo'lmagan, do'stlar, yana bitta sifatli, yaxshi telefon taklif qilaylik. Xiaomi 17T Pro'si bu, do'stlar. Xo'p, e'tibor berasizlar, 12 ga yarim, 12 ga 1 terabaytli ekan, 12 ga 1 terabaytli. Holatlar a'lo holatda. Buni yangisini ochaman desanglar, hozirgi kunda adashmasam kami 800 dollar, bo'lmasam 850 dollar atrofida topasizlar, do'stlar. Bu adashmasam shu oyda boshida olingan ekan, 26 yoki 27 sikl zaryadga, ya'ni 27-28 marta zaryadga qo'yilgan. Коробка dagi зарядчик full holatda, telefonimiz holatlari a'lo holatda. Xo'p, buni narxini qilib beramiz sizlar uchun, 620 dollarga qilib beramiz. Yangisidan aytganda 200 dollar arzoniga, hech qancha ishlanmagan. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi bozorda. Hademay kelaveradigan model emas. Xo'p. A15 modelimiz bor, do'stlar, 6 ga 128 talik variantda. Коробка hujjatlari bor, родной holatda, ayb nuqson ishlash bo'yicha yo'q. Buni narxini 1 250 ming so'mga qilib beramiz. Xuddi shuni 256 talik varianti bor, do'stlar, 1 500 ming so'mga, коробка hujjatlari bor. A55 modelimiz, do'stlar, holatlari a'lo holatda, ayb nuqson xudo xohlasa yo'q. 8 ga 256 taligisi bu. Buni narxini 2 100 ming so'mga qilib beramiz sizlar uchun. 8 ga 256 talik variantda A55 modelimiz. Endi xuddi shuni M55 ni 256 talik variantda ham bor, коробка hujjatlarigacha bor bu telefonimiz ham. Narxini atiga 2 300 ming so'mga qilib beramiz. Note 10 telefonimiz, do'stlar, Note 10 da официальный IMEI, ya'ni bular ko'p bilasizlar, kompyuterda o'tadi va ba'zi ilovalarda o'qimasligi mumkin. Albatta o'qimaydi ham Samsunglar ba'zi ilovalarni. Bunisi hech qanaqa ошибка bo'lmaydi. Sababi официальный IMEIdan o'tgan. Narxini 1 700 ming so'mga, 12 ga 256 talik Note 10 telefonimiz. S10 Plus modelimiz bunaqangi chiroyli цвет da, holatlari a'lo holatda, корейский. Xo'p, ikkita sim kartali qilib ishlatsa ham bo'ladi telefonimizni. Narxini 1 800 ming so'mga beramiz. 140 dollar hisobiga bo'ladi. S15 chilarimiz, do'stlar, hozir anchalar nima bo'lib bu? Plus A plus variantda desak bo'laveradi telefonlarimiz, do'stlar. Holatlari juda ham a'lo holatda. Goldlarni olib kelganmiz va официальный IMEI hisoblanadi, do'stlar. Holatlari juda ham zo'r. Ayb nuqson ishlash bo'yicha yo'q. Narxlarini 2 200 ming so'mdan S15 ga qilib beramiz. Yana bir solishtirib ko'rsatib aytib ketay. Hozirgi kunda A17 ni 256 taligi ozroq ishlanganlari ham kelaversa 2 million, 2 million 100 ming so'm sotilyapti. 10 o'rniga flagman telefon, do'stlar. Paytida chiqqan paytida adashmasam 1200 dollar chiqqan ekan shu telefonlar. Hozirgacha o'z hali nimasini yo'qotmagan, kamera uchun, o'yin uchun ishlatgani, ekran har tomonlama. Yaxshi xizmatlar qiladi, narxiga arziydigan telefonlarimizdan hisoblanadi. Ekspertlar bari flagman model hisoblanadi. Note 20 kelgan, do'stlar. Корейский, bitta sim kartali, hali O'zbekistonda ishlanmagan, holatlari yaxshi, a'lo holatda, ayb nuqsoni yo'q, официальный IMEIdan o'tgan. Narxini 2 100 000 so'mga qilib beramiz. 2 100 000 so'mga, kerak bo'lsa $200 atrofida sotilayotgan telefon hozirgi kunda shu. S20ni ham kamyob modelimiz, do'stlar, yevro varianti. Корейский lar, bilasizlar, ko'p bo'ladi, lekin bunaqangi yevro ikkita sim kartali varianti kamdan kam bo'ladi. Buni bitta sim kartasi o'tgan ekan, asosiysi yaxshi, ixcham, sifatli telefon hisoblanadi, do'stlar. Qatmay netmaydi, четкий apparat hisoblanadi. Narxini buni ham 2 100 000 so'mga qilib beramiz, Note 20 narxini. S21 5Glarimiz, do'stlar, holatlari yaxshi holatda, bittasi yevro variantda, bittasi корейский variantda. Ikkalasini ham narxini 2 150 000 so'mdan qilib beramiz sizlar uchun. Bittasi ikkita sim kartali tushadi, bittasi bitta sim kartali bo'ladi. S21 FE modelimiz, do'stlar, 21lardan ko'ra batareykasi yaxshiroq hisoblanadi, sababi 4500 bo'ladi bu. S21lar 4000 mAh bo'ladi. 6 128 tali variantda va ikkita sim kartali, официальный IMEIdan o'tgan. Narxini 2 million so'mga qilib beramiz. 2 million so'mga, xudo xohlasa, zo'r taklif hisoblanadi. Judayam a'lo holatda S20 pluslarimiz, do'stlar, $200ga S20 plus корейский variantdagisini, $215ga yevro ikkita sim kartali, holatlari judayam a'lo holatdagisini sizlar uchun olib qo'yganmiz. S21 plus, do'stlar, $215ga S21 plus, 4800 mAh batareyaga ega. Bildingizmi? $215, ya'ni so'm hisobiga 2 600 000 so'm bo'ladi. $200ga S22, do'stlar, 2 400 000 so'mga va $250ga, 3 million so'mga yevro ikkita sim kartaligi. 22 pluslarimiz ham, do'stlar, juda ham yaxshi holatda, to'la родной holatda, ayb nuqsoni yo'q. S22ni narxida S22 plus taklif qilamiz. Sababi mana shu yerdigina ozgina cho'qilgan bo'ldi. Boshqa ayb nuqson kamchilik yo'q. Holatlari yaxshi holatda, ekranlari top toza. Официальный IMEIdan o'tgan. Narxini atigi $240ga qilib beramiz. 2 million. Xo'p, so'mga xullas tushib beramiz. 1 200 000 so'mdan dollar hisobiga uraverasizlar. Bularni ko'pchilik so'mda ayting, so'mda ayting deydi. Bularni dollarda olamiz. Dollarda hisob qilib narx qo'yamiz, foyda qo'yamiz, ya'ni. Shuni hisobiga dollarga chaqamiz. Endi hisoblashni eng oson yo'li $100 ko'paytirasizlar 1 200 000 so'mga. Shunaqa qilib ko'paytirsanglar bo'ladi. Ja haligi bir muammo narsa emas bu, haligi miya qisilib qoladigan narsa emas. Haligi so'mda ayting, so'mda ayting deydi. Dollar ko'paytirish oddiy matematika-yu. Xo'p, $280ga yevro varianti S22 plus. Bitta sim kartasi o'tgan ekan, lekin yevro varianti, holatlari a'lo holatda. Xo'p, $270ga dollar hisobiga S23 FE 8256 varianti. Hozirgi kunda sotilayotgan A56, A55, 57 dan ham ko'ra yaxshi apparat deb bilamiz. Sababi S partiya baribir bo'lsa 8256 yevro varianti, korobka hujjatlarigacha bor. Narxini atigi $275ga qilib beramiz. 3 300 000 so'm atrofida bo'ladi adashmasam. Note 20 Ultra, do'stlar, bu ham 3 300 000 atrofida bo'ladi. $275ga корейский variantda, holatlari yaxshi, a'lo holatdagisi. Endi xuddi shuni yevro ikkita sim kartaligi bor, ikkita sim kartalik kamdan kam bo'ladi, bilasizlar. Родной holatda 8256 variantda ikkita sim karta официальный tushadi. Note 20 Ultra bunaqangi o'zini свет bilan, chiroyli свет da. Narxini qilib beramiz, do'stlar, atiga $290ga. S21 Ultramiz bor, do'stlar. Xo'p, arzonroq olganmiz, holatlari o'rtacha holatda, narxini atiga $260ga qilib beramiz, do'stlar. 3 100 000 so'mga bo'ladi. Endi, do'stlar, yana bitta foydalanib qolsa bo'ladigan telefonimiz S22 Ultra. Hozir xuddi shu telefonda yaxshi holatdagisini sizlar olasizlar. $380-400gacha sotilyapti. Kami masalan $360-370ga ham etib-etida chaqa chuqasi borlarni. Holatlari yaxshi, a'lo holatda. Buni bir qator hozir rad tugab qoldi. Mana shu yerdagina kichkinagina xolchasi bor. Telegram orqali ko'rsanglar bo'ladi. Narxini atiga $280ga qilib beramiz. Narxiga arziydigan S22 Ultra, u holini kattaymaslik, ko'paymasligiga albatta kafolati bor. Yana bitta sifatli yaxshi apparatimiz va qulay narxda S24 Plus, do'stlar. 12 ga 512 talik yarim terabaytli. Sizlarga aytadigan narximda, kerak bo'lsa, 256 ling sotilyapti hozirgi kunda. Корейский bo'ladi. Bitta sim karta, bitta eSIM поддержка qiladi telefonimiz. Narxi 440 dollarga S24 Plus 12 ga 512 taligini qilib beramiz, do'stlar. Xo'p, iPhone'larimizga o'tamiz ekan. iPhone XS Max telefonimiz, do'stlar, atigi 2 million so'mga 84 64 talik variantda. Xo'p, iPhone X telefonimiz, do'stlar, ekrani almashgan, yaxshisidan qo'yilgan, 1 million 350 ming so'mga. iPhone XR ga 13 Pro korpus bosilgan, do'stlar. 87 yoki 856 lik variantda. Narxini qilib beramiz, 2 million so'mga qilib beramiz. Endi xuddi shu XRda ishqibozlar uchun tavsiya qilamiz. Sababi eng tinig'ini, eng zo'rini, a'losini bilyapsizlar, ko'p hozir Dubay tovar kelyapti, ya'ni restavratsiya, qayta ishlangan tovar hisoblanadi. Bu original hisoblanadi, do'stlar, hech qanaqa ochilib netmagan. Regionlari ham корейский regionda. 78 yonkisda 64 talik variantda oppoqqina XR, do'stlar, holatlari juda ham a'lo holatda. Narxini 1 million 950 ming so'mga qilib beramiz. Narxiga arziydigan yarasha apparat hisoblanadi. iPhone 1, do'stlar, ekranni o'zimiz qo'ydirdik, eng yaxshi sifatligidan qo'ydirdik. 77 yonkisda 108 talik variantda, do'stlar. Ayb nuqson ishlash bo'yicha yo'q. Xudo xohlasa, kafolatlarni albatta qilib beramiz. Narxiga e'tibor berasizlar, 1 million 850 ming so'mga, do'stlar. Hozirgi kunda kerak bo'lsa, XS olasizlar bu narxiga. iPhone 11 77 128 talik 81 108 talik variantdagisini qilib beramiz, do'stlar, 210 dollarga. 73 128 talik variantda to'liq родной holatdagisi bor, 2 million 200 ming so'mga. 81 va 82 to'liq родной holatda, ayb nuqsoni yo'q. Bular ham res hisoblanmaydi, do'stlar. Original yig'ilmagan telefonlar hisoblanadi. Narxlari 210 dollardan chiqadi. Dubayimiz ham bor, uni ham ko'rsatib o'tib ketaylik. Bir yo'la sizlarga farqini aytib o'tib ketamiz. Hozirgi kunda bozorda to'lib ketgan variantlardan bittasi Dubay res hisoblanadi, do'stlar. Buni ko'p telefon furushlar biladi endi. Asosan ishlatuvchilar kamdan kam biladi. 87 yonkisi bular batareykalari ko'tarilgan yoki qayta qo'yilgan bo'ladi. Xo'p, xullas, asosan batareyka almashadi bular endi. 87 yonkisida 64 talik variantda oppoq idealniy holatda. Narxini 220 dollarga iPhone 11. Bunisi endi haqiqiy toza original hisoblanadi. 84 yonkisida 128 talik variantda 240 dollarga qilib beramiz. Narxiga yarasha telefon, qimmatsirashlar mumkin, lekin telefon ishonaveringlar, narxiga yarasha. Xo'p, 240 dollarga iPhone 2 8064 talik variantda korobka hujjatlari bor va original hisoblanadi bu ham. Endi xuddi shu 12 ni Dubay versiyasi ham bor. 93 yonkisi 128 talik variantda korobka hujjatlarigacha bor, ofitsialniy o'tgan. Narxini 260 dollarga. 240 ga 260 dollar bo'ldi. Xo'p, 11 Pro'larimiz, do'stlar, 11 Pro'larimiz ham serob. Xo'p, 11 Pro arzondan boshlaylik. 71 64 talik variantda 200 dollarga qilib beramiz. To'liq родной holatda, ayb nuqsoni yo'q. Xo'p. 78 64 talik variantda 225 dollarga qilib beramiz, do'stlar. 78 64 talik variantda 225 dollarga 164 talik variantda qilib beramiz. Buni batareykasi almashgan hisoblanadi. Yana 164 talik variantda bor. Bu ham 225 dollarga. Hisobda 225 dollardan bulari ketdi. Bitta 200 dollarga 71 liga qoldi. Buni korobka hujjatlarigacha bor iPhone 11 Pro'lar. iPhone 2lar, do'stlar, iPhone 2 84 64 talik variantda holatlari juda ham a'lo holatda. Ofitsialniy o'tgan. Narxini 240 dollarga qilib beramiz. 80 64 talik variantda 210 dollarga qilib beramiz, do'stlar, oppoqqina. Va 91 64 talik variantdagisi ham bor, do'stlar. Holatlari juda ham a'lo holatda buni. Buni ham narxini 240 dollarga sizlar uchun qilib beramiz. iPhone 2 Pro 72 128 talik variantda to'liq родной holatda, ayb nuqson ishlash bo'yicha yo'q, 255 dollarga. iPhone 2 Pro 81 128 talik variantda narxini atiga 300 dollarga qilib beramiz. Holatlari juda ham a'lo holatda. iPhone 3 holatlari zo'r holatda, 88 yonkisida 128 talik variantda narxini 310 dollarga qilib beramiz. 11 Pro Max do'stlar, 93 yonkisi, 256 variantda. Bunga ham ekranni o'zimiz qo'ydik. Face ID'si yo'q, ekranni almashing va yaxshi sifatligidan qo'yilgan. Narxini atiga 2 600 000 so'mga qilib beramiz. 93 yonkisi, 256 variantda. iPhone 3 Pro batareykasi almashgan bo'ladi endi 100 yonkisida, 128 variantda 400 dollarga. iPhone 3 Pro 76 256 variantda 370 dollarga. iPhone 3 Pro xo'p 88 yonkisida, 128 variantda sim yesimlargacha o'tgan, holatlar juda ham a'lo holatda 430 dollarga. Buni korobkasi ham bor adashmasam. iPhone 3 Pro 100 yonkisida batareykasi almashgan. Korobka hujjatlari yo'q, 128 variantda holatlar juda ham a'lo holatda. Bunaqangi narxga kamdan kam keladi do'stlar. 370 dollarga foydalanib qolsanglar bo'ladi bundan arzon narxda. Xo'p, 13 Pro'larimizni tugatib ko'raylik. 13 Pro'larimiz serob ekan. Xo'p, sim esim o'tgan, za ikkita sim kartali iPhone 13 Pro 440 dollarga ikkita sim karta официальный tushadi. 93 yonkisida, 256 variantda korobka hujjatli iPhone 3 Pro 450 dollarga, 452, 440 dollar bo'ldi bu. Xo'p, 435 dollarga 91 yonkisida, 128 variantda korobka hujjatli sim yesimli bo'ladi. Bular holatlar juda ham a'lo holatda bo'ladi. Yonkislari ham baland ko'rib turibsizlar. Va 86 128 variantda sim yesimli, regionlari Koreya regionida. Buni narxini 430 dollarga qilib beramiz. Xullas 370 dollardan, 370 dollardan 450 dollargacha 13 Pro'lar bo'ldi. Xotira operatkasiga qarab. 13 Max'imiz ham bor. Buni ham ko'rsatib o'tib ketaylik do'stlar. 13 Max 84 yonkisida to'liq родной holatda, 256 lik korobka hujjatlarigacha bor. SIM esimgacha o'tgan telefonimiz narxini 510 dollarga qilib beramiz. Xo'p, iPhone 4 A Plus varianti deb qo'yibmiz. Yangidek hisobda. 9 sikl bo'lgan zaryadkasi, 9 sikl, korobka hujjatlari SIM esimgacha o'tgan. Bu narxini 430 dollarga qilib beramiz. iPhone 3 Pro bu ham batareykasi 100, bular original hisoblanadi. Dubai Res hisoblanmaydi do'stlar. Original korobka, original telefon hisoblanadi. Qayta ishlangan telefon emas do'stlar. Xo'p, batareykasi 100, родной 100 batareykasi yangi ochilgan ekan, sababi mana 25.08 da ochilgan ekan. 26-yilda. Xo'p, buni narxini qilib beramiz do'stlar. 390 dollarga iPhone 13 100 yonkisligini. Hozir Dubai reyslarni ham kerak bo'lsa 350 dollar atrofida olyapsizlar. Undan ko'ra ozgina qo'shsanglar, haqiqiy original toza telefon olasizlar. S24 Euro varianti do'stlar, 8256lik korobka hujjatlarigacha bor. Ixcham, kuchli, sifatli fragment telefonlar. O'zim ham ishlatganman, juda maza qilib ishlatganman bu telefondan do'stlar. Xo'p, buni narxini qilib beramiz do'stlar, 480 dollarga qilib beramiz. 8256lik holati zo'rligi uchun va 256likligi uchun. XS Max bunaqangi holatdagisi kamdan kam korobka hujjatlarigacha bor. 80 yonkisi, 64 talik variantda 2 200 000 so'mga. 11 Pro telefonimiz bor do'stlar, 80 yonkisida, bu ham 80 256 talik variantda korobka hujjatlarigacha bor. Buni narxini 255 dollarga qilib beramiz. Xo'p, 14 Pro'larimiz qolib ketib tugadi. 12 Max'larimizni ko'rsatib ketaylik do'stlar. Xo'p, 12 Max'larimiz atigi 270 dollarga 76 yonkisida, 256 variantda 12 Max telefonimiz bor. 84 128 talik va 93 128 talik variantdagilari ham bor do'stlar. Ularni 360 dollardan qilib beramiz. 14 Pro'larimiz ham zo'rlari bor, bularni ham bitta ko'rsatib o'tib ketaylik. Har bir telefonni alohida rasm, video ma'lumotlar Telegram orqali bilishinglar mumkin. 99 yonkisida eng yaxshi batareykalardan, sifatli batareykalardan qo'yilgan. Holatlar juda ham a'lo holatda. Narxini 510 dollarga qilib beramiz. 99 yonkisida 256lik. 86 yonkisida 128 talik variantdagisi bor. Holatlar juda ham a'lo holatda. Buni ham do'stlar, abdoylari, oynalari tap-patini holatda. Buni ham narxini 510 dollardan ikkalasi bo'ldi. Endi 256lik eng tinig'i, eng sifatligi родной holatdagi 88 yonkisida 256lik variantda regionlar Koreya regionida holatlar juda ham a'lo holatda 550 dollarga 14 Pro qo'yib beramiz do'stlar. Xo'p do'stlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan hozirgi kundagi o'zimizda mavjud telefonlar shulardan iborat. Do'konimizda yangi telefonlarimiz ham bor do'stlar. Yangilarni narxini Telegram orqali bilsanglar bo'ladi. Har bir telefonda rasm, video, alohida ma'lumotlari, batafsil ma'lumot Telegram orqali olishlar mumkin. Telegram kanalimizni ссылка sini video kommentariyasiga yozib qo'yib qo'yamiz do'stlar. Shu orqali kirsanglar bo'ladi или nomerlarimizni yozib qo'yamiz. Shu nomerni saqlanib qilib, Telegram orqali bog'lansanglar bo'ladi. Доставка O'zbekiston bo'ylab bor. Borganda to'lov qilsanglar ham bo'laveradi. Bizda faqat заказ tashlab berasiz. Telegram orqali bog'lansanglar, har bir telefonni, ma'qul kelgan telefonni ko'rsatamiz, video обзор qilib tashlab beramiz. Ma'qul keladigan bo'lsa, chiqarib beramiz, borganda to'lov qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, ozroq ketgan vaqtinglarga rozi bo'linglar. Bizni videomiz keng tarqalishi uchun, поддержка qilish uchun bitta layk va kommentariyaga kim qayerdanligini yozib qo'ysanglar, xursand bo'lib qolamiz. Sog' bo'linglar. Xo'p, do'stlar, yaqindan ham video обзор qilib beraylik telefonlarimizni. Kimga qanaqa telefon ma'qul kelgan bo'lsa, do'stlar, bemalol, behijolat murojaat qilishinglar mumkin. Barter xizmatlari ham bor bo'lsa, faqat do'konga kelsanglar bo'ladi. Premium barter xizmatlar do'konga kelsanglar bo'ladi. Eng yaxshi, ishonchli, sifatli telefonlardan qidiramiz, aloqaga chiqib.